Assalomu alaykum aziz tomoshabin. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, like bosishni va obuna bo'lishni unutmang. O'zbekiston Respublikasi Markaziy Banki xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan 14-sentyabr kuni amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 17,96 so'mga tushdi va 12.162,04 so'mni tashkil qildi. Yevro kursi esa 10,74 so'mga kamayib, 13.049,87 so'm etib belgilandi. Rossiya rublining qiymati 1,89 so'mga pasaydi va 126,78 so'mni tashkil etdi.